Birinchi tug'ish. Enasini bo'yi 1.20 atrofida. 1.20 dan kam emas. Iyulda tug'ilgan bolasi mana. Iyulda tug'ilgan birinchi bolasi. Buzovligidan o'zim sotib olganman enasini. O'tgan yili oktyabrda 7,5 millionga enasini o'zim sotib olganman. Enasini bo'yi 1.20, bolasiniki 80. Mana shu yilda iyullasi tug'ilgan. Hozirgi kunda 4 ta suti bor o'zini. 4 ta suti bor. Xullas 2 litr ertalab, 2 litr kech payt sog'iladi, qolganini mana shu ichadi. 2 litrdan 4 litr sog'iladi. Molni suti odamni berishiga qarab endi mana molni eti yaxshi. Dimlanmagan, boshqa qilinmagan. Yegani paya atala, o'zimiz atala qilib beramiz. Sotiladi mol. Hamma emlashlari bo'lgan. Yashur deysizmi, oqsil deysizmi, hamma kasalligiga qarshi emlashini qilib qo'yganmiz, bolasiga ham, enasiga ham. Mol xo'ra, bolasi o'tga kirgan.